İki tane şaşlıydı salıp anacan, otacan, manikalar, yevanilerdi seyrer. Ular kançalik xursand bo'ladi va qanchalik ular boshi osmonda bo'lib sizlarni duo qiladi. Sizlar ikkala dunyo xorobisizlar ekan. Shu bergan shashligingiz 2 million, 3 million shashlik bo'lib kelar ekan. 2 dona bergan noningiz million non bo'lib sizga qaytib kelar ekan. Shular duosini olinglar. Shular duosini olib, shularga qarasanglar juda bir go'zal bo'lib, chiroyli bo'lar ekan va sizlar ham farzandlaringlardan ko'rasizlar ekan. Xo'p, otasi xato qilgan, otasi qabul qilmayapti, otasi kechirmayapti, lekin dod deb hech qanday so'zsiz, hech qanday harakatsiz borib otasini quchoqlab oladi-da. Akobir otasini quchoqlab oladi. Lekin otani quchoqlayman deb turib topolmayotgan insonlar qancha. Shunga yig'laveramizda, yig'i kelib ketadi, boshim ketib. Demoqchiman, men hech kimdan xafa emasman. Sabab shu narsa meni taqdirimda bor ekan. Dadam bo'lsa yaxshi saunalarga olib borib cho'miltirib dadamni o'zim qo'llarim bilan chiroyli qilaman deganda yo'q. Hamma narsa bo'lgan bilan mehr boshqa yo'q. Men oxirgi yillarda ota-onasini tashlab ketadiganlar soni kamaydimi, ko'paydimi? Xursand bo'lib, faxrlanib aytsam bo'ladigan sabablarim bor. 24-yili 13 ta otaxon onaxonda oila bag'riga qaytardim. O'zim astoydil shug'ullanib. Bu yil hozirgi paytgacha 6 ta otaxon onaxonda oila bag'riga qaytardim. O'zlarining oilasiga qaytishgan. Mana shunaqa ham bo'ladimi? Boshqa bir oila olib ketadigan. Bo'ladi. Yana bir assalomu alaykum. Va alaykum. O'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men familiyam Mahkam, atam Shuhratbek. Andijon shahrida tug'ilganman, ish shahrida. 19 maktabda o'qiganman. Va Moskvaga borib, shu Moskvada temir yo'l institutini tugatganman. Shu meni juda xatoim shu bo'lganki, yoshlik qilib shu o'risdan uylanib qo'yibman. Shu Kirov oblastida qolib ketdim. Endi undan farzandlarim bor, bir o'g'il, bir qiz. Endi hozir bu ayolim vafot qilib ketgandi. Men bu yerda yurtimni sog'inib keldim. Kelsam endi qarishayotgandek vatanim yo'q, anaqam yo'q ekan uylarim. Shu bilan endi meni o'rtoqlarim, birga o'qigan sinfdosh do'stlarim yaxshi ekan, rahmat. Meni ular vaqtinchalik propiskaga olib, временно qilib, keyin ko'chada yotma deb gap keldi. 2023-yil. Hojitomanga qarab gapirasiz. Oktyabr oyida keldim. Mana Xudoga shukr, yomon emas. Ishchilarga, personallariga katta rahmat. O'zini otasidek qora edi. Mana kelganimdan keyin shu davlen anaqa ob-havo o'zgarib, davleni bo'ldim. Undan keyin podagra degan kasal bor ekan, juda hamma yo'q ishib ketdi. Mana shularga katta rahmat. Xudoga shukr, avvalo endi o'zingiz bilasiz, o'zbek xalqi mehmondo'st xalq. Bizni avlod ajdodlarimiz ham hammasi mehmondo'st bo'lgan, bir-biriga mehribon bo'lgan. Shuning uchun mana rahmat avvalo prezidentimizga. Mana bizga ham juda yaxshi sharoitlar yaratib, hamma joyiga qo'yib qo'ygan. Endi Xudoga shukr, prezidentimizga rahmat. Va mana rahmat, hojatga rahmat. Sharoitlar haqiqatdan ham zo'r, juda ham ko'rinishdan ham. O'zingizlar mana tasdiqlayapsiz. Lekin bugun sizni shaxsiy hayotingiz bo'yicha yuragingiz bilan gaplashmoqchiman. Xo'p. Samimiy, bir o'ylab, eslab, bir ong ostingizga chuqurroq bir kirmoqchimiz. Ya'ni siz bilan dilingizdagi gaplar bilan suhbatlashib, ichingizni ochmoqchimiz, ya'ni ko'nglingizni. Ana shu savollarim birma-bir berib o'taman. Hojati mana siz dunyoda mana inson har bir narsadan ko'ngli og'rishi mumkin, to'g'rimi? Vaziyatlardan, hodisalardan, kimdir do'stidan, kimdir mana yaqin insonidan. Siz qaysidir ma'noda farzandingizdan biroz ko'nglingiz og'rigan, to'g'rimi? Yo'q, endi nima deyman, endi haligi men og'rir demayman. Sabab meni taqdirimga shu Xudo bir oylik bo'lganda, onani qonida bitta farishtani tushirar ekanda, butun umrimiz bo'yi nima ish qilishimiz farishta yozar ekan. Endi shu yozganda endi yozib bo'ldim deganda endi qalamni sindiring deydigan qalamni sinar ekan. Demoqchiman, men hech kimdan xafa emasman. Sabab shu narsa meni taqdirimda bor ekan. Endi men turmada yotmayapman, bir og'ir joyda ko'chada yotmayapman.
Xudoga shukr. Endi ularga men nima deb yomonlayman? Ulardan men dilim olishib, meni farzandim. Xudoyam Qur'onda aytibdiki, yomon bo'lsa ham o'zing tarbiya qilgansan. Men senga farishtani berganman. Unda bu go'dak edi. Unda yo'q edi ijtimoiy gunoh. Unga sen sababchisan-da. Shuni o'rgatmagansan, qilmagansan deydi. Endi men ulardan xafa emasman. Qarindoshim undan ham xafa emasman. Sabab oldin men ota-onamdan xafa bo'lardim. Qanaqa farzandlarni ko'rgansiz? Nimalar deyishgan sizga, misol uchun ota-onasini olib ketib tashlayotganda? Ko'pincha otalarini qaysidir paytda qilgan xatolarni gapirib berishadi. Masalan, nima degan sizga? Masalan, kerakli paytda biz otamizdan mehr ko'rmaganmiz yoki bo'lmasam onamizni tashlab boshqa ayolni tanlagan, boshqa ayol bilan turmush qurib ketgan. Biz otamizdan kerakli paytda mehr ko'rmaganmiz, otamiz bizni istamagan yoki yo'qlamagan. Lekin sen o'sha insonni zo'r yotsan. Endi men shu o'risdan uylanib, bitta o'g'il olib, shu ota-onamni xizmatini qilmay, men aşağılarda ketib yurdim. Mana endi o'lishim ham ketdi. Men o'lganimda onam o'lib qolgan ekan, kelganda urib kelganimda, kecham ham otam o'lib qolgan, nima gapi bor edi dilida, ketdi deb juda o'ylanib, men o'zim ma'yus yurardim. Ana endi men hozir butun narsaga xursand bo'lib ketdim. Endi shu ota-onam rozi bo'lgan ekan, qashqib keldim. Shu mendan rozi ekan deb ashada yig'ladim. Meni dilimda ashlatmadim. Meni ota-onamdan rozi bo'lib ketgan bo'lsa, men qiyomatda ro'zani yolaman desam, yo'q. Shu otam ham, onam ham shu mendan xursand bo'lgan yeri bor shekilli. Alloh meni yo'natdi, bo'ldi. Shundan keyin dilim taskin topdi. Muqaddas zaminlarga loyiq ko'rgan. Safarlarga borib kelgandan keyin hamma narsani unutdim. Yerni ko'rib, sharoitlarni unutib, endi bundan buyog'i yaxshilik qilay. Bundan buyog'i birovdan gina qilmay, birovga nazar qilmay, qo'limdan yaxshilik qilay. Yaxshilikda ish ko'p ekan. Shundan keyin dilim taskin topdiki, meni otam rozi ekan, onam rozi ekan. Bo'lmasa men yoqqa bora olmasdim, xorolardim dedimda. Shuning uchun u to'g'risida hech bir bola chaqamdan yo bunaqadan g'am tashvishim yo'q. Hozir endi Xudoga shukr, juda xursandman. Nechta farzandlaringiz bo'lgan? Ha, meni ikkita farzandim bo'lgan, bir o'g'il, bir qiz. Necha yoshgacha birga bo'lgansizlar ular bilan? Hayli ularni men o'zim uyladim, o'zim kuyovga berdim. 45 yil yurdim endi. Endi o'g'lim prokuror hozir. Kirov oblastida institut. Qizim Moskvada doktor. Yuqorida aytdingizda, tarbiyaga bog'liq ekan. Tarbiya Siz tarbiyada adashdim deb o'ylaysizmi? Yo'q, men adashdim deb men xursandman. Ular aytdi, ketma ota dedi. O'g'lim aytdi, qizim aytdi. Kuyovim chechen ular aytdi. Men shu 3 ta singlim bor edi, shular sog'indi. Shu onamdek ko'ray deb keldim. Men ulardan xafa emasman. Ulardan ham emas. Endi Xudoga shukr aytyapman, Xudo mashaga rizqim qo'shgan ekan. Shu yerda yashayapman. Bularga ham katta rahmat. Direktorimiz Otabek Yusuf aytdimi, qarindoshimdek, tug'ishganimdek yaxshi qaraydi. Mana bu yoq qizimdek yaxshi qaraydi, mana hojijonamlar. Men odamlar hammasi meni hurmat qiladi. Hurmatga loyiq bo'lganim uchun o'zim Xudoga hamd sano aytaman. Rahmat deymanki, shu yerga men rizqim qo'shib qo'yganiga bolalarim. Yomon bo'lganim yo'q. Kasal bo'lsam, davlenam ko'tarilsa, qorashadi, o'kirib qiladi. Bunaqa joy qayerda? Cho'miltiradi, kiyimim chiroyli, mana ko'ryapsiz. Biroq qochadigan emas. Tan olishimiz kerak, haqiqatan ham Ahmad prezidentimizga shunchalik sharoit yaratib, mana shularni qilib, ko'chaga tashlab olmaganiga shukr qilamiz. Lekin hojatda bilasizmi, mana sizga imkon qadar, hattoki imkondan yuqori darajada davlatimiz sharoit qilib beradi. Lekin ko'ngil degan narsa borda, ko'ngilni sharoitini ancha-munchasi qilib bera olmaydi. Yo'q, u gapingiz to'g'ri. Yolg'izlikni his qilasizmi, yo'qmi ko'nglingizda? Yo'q, nimaga desangiz, qilaman, qilganim ham telefon qilib turadi qizlarim. Telefonni o'g'lim, qizim qilganda, nevaralarim qilganda, ashtobda hamma unutib boraman. Shularning ovozini eshitaman. Ularning gapini eshitganimdan keyin unutib boraman. Birga yashashni xohlagan bo'larmisiz yana? Yo'q, endi menga aytadi, birga yashashni hamma ham xohlaydi. Endi kelib olib ketsa, mayli endi ularga voy men buni qilib qoldim, qiynalib qoldim, voy buni qildim, ona qildim. Meni olib ket demayman. Lekin kutasiz. Endi yo'q, to'g'ri, mehr kerak. Hamma narsa bo'lgan bilan mehr boshqa yo'q.
Farzandni mehri boshqa. Farzandli boshqa, o'rtoqlik mehri. Rahmat der, kerakli odamlarim, o'rtoqlarim, sinfdoshlarim telefon qilib turadi, ko'nglimni ko'tarib turadi. Ularga rahmat. Endi bu yerda hamma yetganiman, hali siz aytgandek bir o'ziga yaqin inson bilan suhbatlashish, ko'nglingiz ko'tarib qiladi. O'ziga yaqin odam bilan gaplashish keladi. Hamma endi shu yaxshimi yomonmi birga o'tirsangiz bir dilingizni tubidagi gaplaringizni aytmoqchi bo'lasiz farzandingizga. U to'g'ri tushunadigan bo'ladi deysiz. Yomon emas, endi tubda ishlasa ham yo'q, qalbimiz ochiq. Shunaqa harakat qilishadi farzandlarni avaylashadi. Yolg'onlar to'qishadi farzandini ayblamaslik uchun. Hozir ham suhbatga guvoh bo'ldim. Hammasi farzandidan rozida, lekin yaqinlaridan, jigarlaridan rozi, hattoki e'tibor tutmagan, ko'rmagan bo'lsa ham. Xuddi shunaqa. Ularni kelib qolish tarixini hammamiz bilamiz. Lekin ular bilan suhbatlashganingizda farzandlarni hech qachon ayblashmang. Shu holatda ham farzandini ehtiyotlashadi. Hojati, mana sizni shaxsiy fikrlaringiz qiziqda menga. Misol uchun otani yuragida farzandlariga nisbatan mehri so'nadimi yoki so'nmaydimi, nima deb o'ylaysiz? Yo'q, so'nmaydi aka. Mehr qanday qo'nadi? U masalan, u meni bir parcham, farzand. Ota-bobamiz aytgan ekan, 40 ta shaharda o'g'ri o'g'li o'lsin, 40 ta shaharda yaxshi qiz bo'lsa ham qizi o'lsin. Endi qiz bola otaga hasanot berar ekan. Xudo aytayaptiki, qizi kimda qiz bo'lsa, hasanot ekan bu. Endi o'g'il rahmat ekan deyapti. Rahmat qilib qo'yar ekan xolos. Sabab o'g'ildan qiz balat ekanda. Shuning uchun Alisher Navoiy aytgan ekan, 3 marta sarvar olamdan so'raganda 3 marta sarvar olam onangga yaxshilik qil degan ekan. 4-inchisi otang nimaga unaqa deganda, ona 9 oy qonda ko'tarar ekan. Bir o'limdan qolib tug'ar ekan, farzand dunyoga keltirar ekan va yana uni 2 yoshgacha emizar ekan. Endi ota bir marta degani, ota shuni mas'ul ekan baqishga, Alisa aytganga tarbiya berishga. Shuning uchun kimga yaxshilik qiladi desa, 3 marta onangga va otangga degan ekan. Men otaga bitta yozganman, ota kuchli ekan onaga qaraganda. Nimaga kuchli bo'lar ekanki, ona o'zi qonida ko'tarib, jon berib, tug'ib, dunyoga keltirib emizgani uchun u tilidan xafa bo'lar ekan. Tilima voy anaqa deb borgan. Omali otani berib chorsi baylagasi berib bayliqlik uchun ota o'g'li kelib, masalan meni o'g'limni ish qilib qo'ysa, dada hozir men palon yerga borib kelib keyin qilaman deydigan bo'lsa, shu vaqtida deb qo'ysa, shu yomon ekan. Xudoga shukr keltiraman, bitta o'g'il ekanman, 3 ta singlim bo'lsa ham yolg'izlik yori Xudo deb o'zi ekan. O'zi menman gaplashadi, o'ziga yig'layman. Nimalarni gapirib berasiz? Nimalarni? Xudoga aytaman-ki, Xudo meni yaratganingga shukr. Meni shuncha inson qilib yaratganingga shukr bir. Ikkinchidan menga shu aqlim, farosatim berganingga shukr. Aqlim bor, farosat berganingga shukr va meni imonim baquvvat qilganingga shukr. Men hamisha bitta seni deyman. Men hamisha senga topshirganman Xudo, o'zing boshqarasan deb shunga kecha kunduz yig'layman. O'zimni yuragimdan. Shuning dilim tosak, yuragim baland. Endi Xudo menman birga yo'q, o'zim xursand qilib yuraveraman. Shu boshqa bir anaqa yo'q. Umri hamma yetarli sharoitda, mana chiroyli, o'g'lim yomon emas. Hammasi zo'r. Endi Xudo yuzingizni qanday yoriq qilsa, shu oshnaxonlarim bor, mashakka tanigan yaxshi o'rtoqlarim bor, Toshkentda oshnalarim bor, o'rtoqlarim. Ular ham telefon qilib turadi, gaplashib. Nima kamchiliklar bor, kamchilik yo'q deyman. Hamma yo'q go'zal deb qo'yaman. Endi bu kundan battardan saqlasin. Shukr. Shukr qilsang yana beraman degan ekan. Xudo sabr, ming hazor shukr, ming marta shukr, mana shukriga shu yerga yetib kelibdi, shukr. Mana shularga ham katta rahmat. Xuddi o'z otasidek qaraydi, o'z qarindosh urug'idek yordam qiladi. Endi Alloh mana kecha bordik, keling deb yuzimizni Alloh yorqagan. Shu Baxtiyor degan kardiolog bor ekan, shahar больницасida kutib oldi, ko'rib bo'ldi dedi, o'kil qilib turadi. Bir haftadan keyin kelasiz. Rahmat deb nima qildi? Yomon bo'lgani yo'q. Endi avvalo yuzimizni Xudo yorib qilsin. Xudodan tilayman, yuzimni nurli qilgan. Ilohiy nurini bergin yuzimga,
qalbimni ham ilohiy nuringga to'ldirgin va ruhimni ham tajalli nuring bilan to'ldirgin. Sen oldinga chiqqanda ruhim, Allohim meni ruhimga ham o'zing islomiy ilohiy nuringni bergin. Bu uy seniki qalbim. Mana shu yerni toza qilib qo'ygin deyman. Mana shu yerim toza bo'lsa, Xudo toza hozir deb o'ylayman, o'z ashada. Birovga yomonligim yo'q, birovga anaqam yo'q ekan. Xudoga shukur keltirib yashayapman. Endi bundan mana issiq joylar, ustuvoslar chiroyli mana. Hamma yetarli, ovqat toza bor. Unga nafsimizga berilib ketmaganmiz, o'zimizga yarasha. Xudo berganiga shukur qilib, qanoat so'rab o'tiribmiz endi. Ziyoli inson ekaningiz bilinib turibdi-da gaplaringizdan, so'zlaringizdan. Qanday qilib? Bu sizni kasbiy faoliyatingizdan kelib chiqibmi yoki hayotingizda ko'p kitob o'qiganmisiz? Men siz eshitdingda men shu Devonoy masjidida 19 da o'qiganman. Sabab shu Umar Guzarda katta bo'lganman shu. Yerda butun qo'ni-qo'shnimiz hammasi ilmligidir va Devonoy masjid yaqin edi. Endi menga shunday deb o'rgatardi. Masalan, men maktabga ketayotgan bo'lsam, 1-sinfda 19 ga oldimda chollar ketardi, masjidga kelyapti. Shunda men dadam aytardi: "Ey Shuhrat, qolsang qolib ket o'qishdan, nazardan qolmagin. Ashshollarni bosib o'tib ketmagin" derdi. Men orqasiga ketaysam, chollar aqlli-da. Katta chollar so'qolmadan, shashlanishar, 70 daqiqa 70. Ular bunday orqaga qarab, o'tib maktabdan kech qolmaysizlar deb o'tkazib yuborardi. Kelib meni aytardi: "Dada, men shuni desam, meni o'tkazib yubordi. Endi nima bo'ladi desam, o'zi rozi bo'ldimi? Endi o'tib o'qing" derdi. Shuncha ular bizga shunaqa tarbiya bergan, kattalarni hurmat qilishdi. Ashada o'qidik, katta bo'ldik. Hurmat bilan shu masjidlarga kirardik, odamlarni ko'rardik. Insonlar juda chiroyli, namoz o'qigan odamlar chiroyli, hammasi yurardi. Biz ham shuni havas qildik. Ammo bizga o'rishadi. Men Moskvani bitirganman. Rusga yaqin ruscha o'qib ketdi. Ammo baribir iymoni bor odam. Xudo bersa, o'zi saqlanib qolar ekan shaytondan. O hamma qildik, yaxshi yashadi. Hurmatlarni ular o'rgatardi bizga. Mashina shu e'tiqodman yuring derdi. Shunday yur. Birovga yomonlik qilmaganmiz. Ammo batarim bo'lganman aka. 55 yil ichdim. Bu yog'ini aytib qo'yay. 55 yil aroq ichdim. Yotib olar, endi hunarim shu yerda pul oqib keladi. Temir o'rus manfaat ko'rmadim, shaq chiqmadi. O'ruscha aytadi, ragani yuvaslar, shaq chiqmadi. Endi Xudo mana borib kelganiga 4 oy 5 oy oldi. Ketishdan oldin 2 oy burun tashadim. Mana Xudoga shukr. Bilinmaydi. Allohga hamd sano aytib, ibodat qilib o'tirman ekan. Shuning uchun boshqa bir narsa yo'q menda. Shu o'g'illarim telefon qilib qo'yadi, ko'rishib qo'yaman. Mana bugun bitta o'rtog'im telefon qildi, sinfdoshim. "Yaxshimisiz, hoji aka?" deyapti. "Xursand bo'lib ketyapman, yaxshiman" deyman. "Salomatmisiz?" deydi. "Juma kuni ko'rishamiz" deydi. Jumaga chiqsam, o'rtoqlarim darrov jumadan keyin ovqat qilishadi, ye birga o'tirib ye deydi. Nima yoshida men ham shu yaxshi bo'lgan shekillayman ularga. Qarashgan shekillayman. Menga ham yaxshi qarashadi ular ham. "Mo'shti bunday qiling" deydi. Shukr endi aka. Ishlaringizga rivoj bo'lsin, yuzingizni yorug' qilsin. Endi Xudo xolasa niyat qilib turibmiz. Shu bir prezidentim o'zi ham rahmat jo'natadi. Yana bitta boy uka xonim bor, diliga solib ketsa, katta hajga borib kelaman. Aytdi. Odam Po'lat degan o'rtog'im bor, Orzuda nachalnigi bo'ladi. Mashinada meni ko'rgan, kelib direktorga aytdi, 3 marta umra qilganman dedi. 4-chi buni olib ketaman dedi. Dilkam qaysi biri diliga solsa bir haj qilib beramiz. Yaxshi kunlarni kutyapsiz. Alloh kutyapti. Endi shu kun kutyapman, to'g'ri aytyapsiz. Orzuyim shu bo'lib turibdi, kechalari yig'layapman Xudoga. O'zingni qo'lingda ekan, shular diliga solsa shuni kutyapman. Xudo nasib qilsa qachon 5 yildanmi, 4 yildanmi o'lmasam, Xudo xolasa shu niyatim. Aytgan ekan, 1783 yil ekan. 1700. Xudodan shuni so'rayapman. 1700ni ko'rmoqni musharraf qilaman 83 da. Keyin jonim olsa ham mayli. Bu hayotingizda nimalarga ulgurmadim deb o'ylaysiz? Yo'q, ulgurdim. Nimaga? Bu hayot o'zi bir kam dunyo. Aytgan narsalar chiqmaydi, yo'q. Endi bu orzu, bu hali aytadi miraj. Sarob. Dunyo o'zi bir mirajda. Mana ish bo'ladi deb borsangiz cho'lda, suv deb borsangiz sarob bu. Bu yerda ham orzu qilaverasiz, intilaverasiz, nima yo'q endi. Borsangiz o'zi quruq. Endi orzuyim shu
imomma o'lish boshqa nima bo'ladi? 70 yashar chol ishi. Hamma yoshlikda ko'rdik aka. Insonlardan qaysi yoqimli so'zni eshitgingiz keladi doim? Sizga nisbatan, o'zingizga nisbatan. Yoqimli so'z shu, endi shu bo'ladiki, bir narsa bo'lsa mana bugun hozir xursand bo'lib ketdim. Hali odam sherigimdan menga aytdim, shunaqa bir esimdan chiqib qoladi ko'p narsa, xayolimdan ko'p chiqib ketib. O'rik haqida qaynatishim kerak edi. Qoqa dedim kechqurun. Qoqa deb qo'ydim, qoqa deyishga esimga keldi, ikkovimiz darrov 2 litrlikka sharbat qana o'raydi uytib. Ashim bilan xursand bo'lib ketdim. Nimaga xursand bo'ladi? U qilmasa meni xafa bo'lmasdim. Endi unga qarshi men bir narsa deyishim kerak, sen gapirmading ona. Endi u menga darrov qoqa dedi, esimga tushdim. Tepaliga suvni qo'ydi, qarab turdi, shavkat qaynadi. O'riklarni yuvib, qoqiladi, uyutib qo'ydim kompot qilib. Yurakka ichaman. Ana shu yoqimli ekan-da. Shu odamdan xursand bo'ldim. Rahmat sizga dedim. Yo'q, men qilmayman desa, meni ham asabim chatab, men o'zimni balandga boraman ko'rdim. Unga yarasha xalq ko'rardim-da. Shuning uchun yo'q. Xursand bo'lganimda men ham yaxshi gap, rahmat aka dedim. Shuni qilib ber deydi, ikkovimiz qilib. Shu yoqimli so'z ekan-da aka. Shuni eshitish yaxshi ekan. Hayotdan olgan eng kuchli sabog'ingiz qachon va qaysi bo'lgan? Mana shu saboq bo'ldi menga. Eng kuchli sabog'im olgan. Mana shu yerga kelganim bo'ldi. Nimaga saboq? Shu intizorlikdan kutdim-da. Endi vaqtda hammasi yanimda edi. Hamma yo'g'im yetarligini. Hamma. Endi hozir kutib o'tirib boshida. Qo'lingizni ko'rgis keladimi qizingiz? Endi shuni ko'rib, ashim bilan suhbatlashish, bir-ikki og'iz nevaralarni ko'tarish, haligilarga suhbatlashish, u boshqa yoqimli so'z, yoqimli ish bo'lar ekanda. Menda shu diydorni ko'rgis kerak ekanda, bir-biringizga. Farzandingizni ko'rgingiz keladi. Birinchi ko'rganingizda qaysi so'zni aytgan bo'lardingiz? Birinchi. Endi birinchi ko'rgan so'zim tasavvur qilingmi? Mana shunday tasavvur qilib kelsa, birinchi so'zim aytarim. O'g'lim sizga rahmat. Siz gapingizni men qilmabman. Siz aytuvdingiz ketmadi. Meni kechiring. Mana keldim deb so'rashaman. Balki kechirim so'rardingiz. Men kechirim so'radim. Balki ular kechirim so'rashi kerak. Endi so'rasa, u ham kechirim so'rasa bo'pti. Endi menga aytganda u ketmaydi dedi, qiynalib qolmaydi. Endi u menga rost aytgan bo'lib chiqdi. Endi men undan do'qimayman, u aytaman. Men o'zim ko'radi deyman. Endi ularni ham ko'rish kerak-ku. Mana katta odamlar, bolalari bor. Ularga ham vaqti kelsa xudo xolos. Endi niyat qilib turibman. Singlimga aytdim, mana shu bahorda 1 oyga ruxsat bersa, direktordan 1 oyga ruxsat bersa, men turadi desa, borib kelaman aka. Samolyotga biletlarni olib, o'rtalarni. Borib bir o'g'limni, qizimni ko'rib kelaman. Qiz singlim olib ketsa. Endi iltimos qilaman undan ham. Shu meni 1 oyga ruxsat so'rab, menman bo'ladi deb kapirlikka olib turgan, men borib kelay. Shu niyatim shu. Boshqa niyat yo'q.